Eng полный full komplektimiz, so'raganlarga hamma funksiyalari bor. Eng полный komplektimiz hozirda mana shu bo'lyapti. Shtangasi bu yerda 90 kilo, bu yerda 10 kilo. Buni bu yoqqa olib ishlatsa ham bo'ladi. 100 kilo общий toshi bilan, shtangasi bilan, bu yoqda 80 kilo to'rtburchak toshi buni ichida turadi. Buni ham kamaytirib, ko'paytirib ishlatsa bo'laveradi. Xo'p, turnigi, brusi har doimgidek basketbol щит i, aynali, sinmaydigan aynadan, xudo xohlasa. Mana shu joyiga bitta, mana shu yerga боксёрский мешок imiz yetishmayapti, xudo xohlasa, u ham yaqinda keladi. Stolimiz универсальный stol. Oyoqqa ham ishlasa bo'ladi. Bu yoqda pressga, shtanga ko'targani ishlasa bo'ladi. Stol balandlab pastlaydi, 5 ta pog'onasi bor. Bemalol gantel ko'targani ham o'tirib olib shug'ullansa bo'laveradi. Turnik brusimiz o'zini bo'yi 225. Shu turnikda tortinadigan joyigacha 230 taxminan shunaqa chiqadi. 185 gacha bo'lgan odamlarga, xudo xohlasa, bemalol to'g'ri kelaveradi. Buni ham, brus ham, shtanga qo'yadigan ham даже balandlab pastlaydi. Bo'yiga qarab stolni olib qo'yib turib, tika turib shtanga ko'taraman degan odam bemalol teparoqqa qo'yib shug'ullansa bo'laveradi. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimiz 33lik 010 28 78 yoki 90lik 784 77 67 nomeriga murojaat qilishlaringiz mumkin.